Do'stlar, 2 million 400 ming so'm, 2 million 400 ming so'm. Bunisi 2 million 600. Yostiqligimiz 2 million 700 ming so'm. Do'stlar, yumshoq mebelni arzon birinchi qo'l joyiga yetib kelganman. Andijon tuman Nayman mahallasidan birinchi qo'l usta Azimjon akani ishlab chiqarish sexidan video обзор bo'lyapti. Azimjon aka, Haytekimiz. Haytek aka, 4 million so'm. Do'stlar, bu narxlar hammasi stolidan tashqari mebelni o'zini narxi aytilyapti. Aka 450 ming so'mdan boshlab 2 million so'mgacha har xil stollarimiz bor. Xohlaganidan qo'shib jo'natib yuboramiz deyapti. Va bundan tashqari, aka, yangi model dedingiz a? Aha, Haytek modelimiz. Xo'p, bu nechi pul dedingiz? 4 million 800 ming so'm qilib beramiz. 4 million 800 ming so'm. Do'stlar, bu yerda ikki xil размер bor ekan. 4.30 ga 2.30. Birinchi ko'rsatganlarimiz 3.30 ga 2.30 bo'ladi. Bundan boshqacha размер desanglar ham, aka заказ ga tayyorlab beraveraman deyapti. Aka, Chester nechi pul? 4 million so'm, aka. 4 million so'm. Hammasida, do'stlar, ichlari yog'ochlari terak, prujinalari bor, pampers va моющий, 100% yuvsangiz bo'laveradigan. Aka, Trishlarimiz qanaqa? Trishimiz, aka, 3 million 700 ming so'mligi. Hop. Bunisi 3 million 200 ming so'mligi. Bular katta размер, aka. Aha, ikkovi ham katta размер. Xo'p, do'stlar, buni qaranglar. Yangilik modellari bor ekan. O'shin boshqacha, hali nomi ham yo'q ekan. Nom topaylik, kommentga yozinglar. Aka, nechi pul dedingiz? 6 million so'm qilib beramiz, aka. Buni materiali eng qimmatidan dedingiz. Eng qimmat materiallardan. Xo'p. Do'stlar, bunga o'tirgan odam o'tirmaydi, yotar ekan. Maza qilib, комфортный narsa ekan. Aka, Haytek qanaqa ekan? 4 million so'm, aka. 4 million so'm. Do'stlar, xullas, shu ekrandagi nomerlarga telefon qilsanglar, Telegram, WhatsApplari bor. Telefon qilib, "Azimjon, bitta chiqarib yuboring", anaqa desanglar, xullas, ishinglar hal bo'ladi. Andijon bo'ylab доставка, aka, ichida qilib beraman. Boshqa viloyatlar ham telefon qila olsin. Iloji boricha arzonroq shopir topib, o'zim chiqarib, manaqa salafanlarga o'rab, чётко qilib beraman deyapti. Xudo xohlasa, telefon qilsanglar, xullas, ishinglar hal bo'ladi. Videoga bitta like bosib, do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz.